Assalomu alaykum qadrli do'stlar, eng so'nggi sport yangiliklari bilan yaqin daqiqalar ichida dastlab. Bugun 23:00 shahar Xodiro Paxtakor. Rasman Alvaro Morata Juventus futbolchisi. Osiyo Chempionlar Ligasi shahar Xodiro Paxtakori bahsini qaysi hakamlari boshqarib borishi ma'lum. Shota Arveladze raqib uchun g'urur, biz uchun esa final bahsi bo'ladi. Shahar Xodiro bosh murabbiyi Paxtakorni hurmat qilaman. Rossiya Premier Ligasi Rotorga texnik mag'lubiyat yozildi va Rostov 7-chi o'ringa ko'tarildi. Navbahor FK Ilhom Mo'minjonov bilan muzokaralar olib borilmagan. Beylning agenti Real Garet ketayotgan qadamlarni o'pishi lozim. Shotar Veladzida koronavirus aniqlandi. Bugun 23:00 shahar Xodiro Paxtakor. Bugun Osiyo Chempionlar Ligasining 6-chi turida Paxtakor Eronning shahar Xodiro jamoasi bilan bahs olib boradi. Ushbu o'yindagi g'alaba Paxtakorni nimchorak finalga olib chiqadi. Shu sababli mazkur bellashuv guruh bosqichidagi eng muhim bahslardan biri. Paxtakor safida Sardor Sobirxo'jayev sariq kartochkalari sabab bu o'yinda ishtirok eta olmaydi. Shahar Xodiro va Paxtakor jamoalari o'rtasidagi o'yin 23-sentyabr, ya'ni bugun chorshanba kuni Toshkent vaqti bilan soat 23:00 da Dohadagi Al Janub stadionida start oladi. Uchrashuv yurtimizda Sport telekanalida jonli efirda namoyish qilinadi. Rasman Alvaro Morata Juventus futbolchisi. Alvaro Turin jamoasiga o'tdi. Juventus Atletico Madriddan hujumchi Alvaro Morata ijaraga olinganini rasman e'lon qildi. Hujumchi Turin jamoasi tomonidan 1 yilga ijaraga olindi. Ijara shartnomasini yana 1 yilga uzaytirish bandi ham tomonlar kelishuvdan o'rin olgan. Turinliklar Morata ijarasi uchun Atletico'ga 10 million euro to'lashga majbur bo'ldi. Eslatib o'tamiz, Alvaro 2014-2016 yillari davomida Juventusda to'p surgan. Osiyo Chempionlar Ligasi shahar Xodiro Paxtakori bahsini qaysi hakamlari boshqarib borishi ma'lum. 23-sentyabr kuni Osiyo Chempionlar Ligasi G'arb mintaqasidagi 6-chi tur bahslariga start beriladi. Toshkentning Paxtakor jamoasi oxirgi turni Eronning shahar Xodiro jamoasiga qarshi o'tkazadi. Uchrashuvni kimlar boshqarib borishi ma'lum. Bahsni suriyalik Xanna Xattob boshqarib boradi. Unga qanotlarda Hamyurt Ali Ahmad hamda singapurlik Ronni Kohminlar yordamlashishadi. Zaxira hakami Masud Tufayli, Suriya. Nazoratchi Ismoil Adnan, Yordaniya. Shota Arveladze raqib uchun g'urur, biz uchun esa final bahsi bo'ladi. Paxtakor jamoasi oxirgi turni Eronning shahar Xodiro jamoasi bilan o'ynashini ma'lum qildik. O'yindan oldingi matbuot anjumani. Biz uchun har bir bahs final bo'lmoqda. Biz bir-birimizni yaxshi bilamiz. Ular uchun bu o'yin g'urur uchun kechadi. Forslarni xarakteri jangovar, buni bilamiz. Chunki Eron jamoalari bilan ko'p bor to'qnash kelganmiz. Biz uchun esa musobaqani davom ettiramizmi yoki yo'qligini ko'rsatib beradigan o'yin. O'ylashimcha yuqori darajadagi yaxshi o'yin bo'ladi. Bunga biz tayyormiz. Men futbolchilarim bilan har kuni suhbatlashaman. Bu futbol, ba'zida gol urasiz, ba'zida esa yo'q. Har bir o'yinda yaratayotgan vaziyatlarimiz juda muhim, chunki sen ko'proq vaziyat yaratayotgan bo'lsang, demak raqibdan ko'ra aqlliroq o'yin namoyish etayotgan bo'lasan. Biz yanada ko'proq vaziyatlar yaratishga harakat qilishimiz lozim, lekin shunday hollar ham bo'ladiki, bitta vaziyat yuzaga keltirib gol urib ketishingiz mumkin. Futbolda nima bo'lishini oldindan aytib bera olmaysiz. Shunisi bilan ham u qiziq, deydi Shota Arveladze. Shahar Xodiro bosh murabbiyi Paxtakorni hurmat qilaman. Osiyo Chempionlar Ligasi 6-chi turdan o'rin olgan Shahar Xodiro Paxtakor uchrashuvidan oldingi matbuot anjumanida forslar ustozi Muhammad Navazi va futbolchi Husayn Mehraban ishtirok etishdi. Har bir o'yin alohida tarix. Paxtakorga qarshi bahs qiyin bo'ladi. Sababi Paxtakor qit'a musobaqalarida ishtirok etish bo'yicha katta tajribaga ega. Men raqibimizning 3ta bahsini tomosha qildim. Albatta, tig'iz taqvimda ko'p o'yin o'tkazish barcha uchun og'ir, ammo Eronga g'alaba bilan qaytishni istaymiz va so'nggi bahsda bor kuchimiz bilan o'ynaymiz. Hozirgi qiyin vaziyatda maydonga tushib o'ynayotgan futbolchilarga rahmat aytmoqchiman. Barchaga sog'lik, salomatlik tilayman, deydi Muhammad Navazi. Rossiya Premier Ligasi Rotorga texnik mag'lubiyat yozildi va Rostov 7-chi o'ringa ko'tarildi. RPL 8-chi tur doirasida 19 sentyabr kuniga belgilangan Rostov Rotor bahsi mehmon jamoada koronavirus bilan bog'liq holatlar aniqlangani sababli bekor qilingandi. Rossiya futbol ittifoqining tartib-intizom qo'mitasi raisi Artur Grigoryans musobaqa protokoliga ko'ra Rotorga texnik mag'lubiyat 0-3 hisobida yozilganini ma'lum qildi. Shu tariqa Rostov ochkolari sonini 14-taga yetkazib oldi va 7-chi o'ringa ko'tarildi. Rotor esa 2 ochko bilan autsayder bo'lib qolmoqda.
Navbahor FK Ilhom Mo'minjonov bilan muzokaralar olib borilmagan. Chempionat Aziya saytida eshitdikda Navbahorning kelasi mavsum kim boshqarishi ma'lum degan maqola chop etilgandi. Ushbu maqolada Navbahor klubi rahbariyati kelasi mavsumda jamoa roliga Navbahorning sobiq murabbiyi Ilhom Mo'minjonovni qaytarmoqchi ekanligi, Mo'minjonov klub rahbariyati bilan muzokaralar o'tkazganligi va og'zaki kelishuvga ham erishganligi aytilgandi. Navbahor PFK rahbariyati jamoaning muvaffaqiyatsizligini aynan Ilhom Mo'minjonovni rolga qaytarish orqali to'xtatmoqchi ekanligi ta'kidlangandi. Navbahor PFK ushbu maqola yuzasidan shuni ma'lum qiladiki, mazkur maqolada keltirilgan faktlar asossiz. Ya'ni Navbahor klubi rahbariyati tomonidan Ilhom Mo'minjonov bilan Navbahorni kelasi mavsumda boshqarish to'g'risida hech qanday muzokaralar olib borilmagan va hech qanday og'zaki kelishuv ham bo'lmagan. Klubning ayni paytdagi jamoa bosh murabbiyi Andrey Kanchelskis bilan amaldagi shartnomasi bor. Muxlislardan bunday asossiz mishmishlarga ishonmaslikni so'raymiz. Navbahor PFK'ga oid har qanday rasmiy xabar klub rasmiy sayti va ijtimoiy tarmoqlarda sahifalarda e'lon qilinadi, deb yozadi Navbahor PFK matbuot xizmati. Beylning agenti Real Garet ketayotgan qadamlarni o'pishi lozim. Tottenham futbolchisi Garet Beylning agenti Jonathan Bernard mijozining Realdan ketganini haqida gapirdi. Tottenhamdan ham katta klublar Garetga qiziqish bildirgandi. Beyl esa shu yerga kelishni istadi. Biz Garetning Realdan ketadigan vaqti bo'lganini tushundik va barchasi jiddiylashib ketganidan keyin tezda qaror chiqardik. Oldingidek qo'llab-quvvatlov ko'rinmayotgandi. Bu yerda juda katta gap bor. Garet Realda qilgan mehnatiga yarasha qadrlanmadi va bu asosiy muammo edi. Garet ketayotgan qadamlarni Real o'pishi lozim, chunki Beyl klub uchun ko'p narsa berdi, deydi Barnett. Shota Arveladzeda koronavirus aniqlandi. Paxtakor bosh murabbiyi Shota Arveladzeda koronavirus aniqlandi. Topshirilgan test natijalari sherlar ustozida virus infeksiyalari borligini ma'lum qildi. Buni klub rasmiy vakillari ham tasdiqlashdi. Biroq hozirda muammo shundaki, murabbiy 7 yoki 14 kun karantinda bo'lishi lozim. Eslatib o'tamiz, Paxtakor 23 sentyabr kuni Osiyo Chempionlar Ligasining 6-chi turi doirasida Shahr Xodiro jamoasiga qarshi bahs olib boradi. Uchrashuv 23:00 da start oladi. Azizlar, Paxtakor Shahr Xodiro uchrashuvidan qanday natijalar kutyapsiz? Sizningcha Paxtakor Eron jamoasini mag'lub etishga qodirmi? Umuman turnirda Paxtakordan qanday natija kutyapsiz? Fikrlaringizni izohlar bo'limida qoldiring. Bizda hozircha shu, qadrli do'stlar, sog' va salomat bo'ling. Kanalimizni kuzatib borishda davom eting.